Payg'ambar alayhissalatu vassalam aytadilar, qaradim Jabroilni qanotlari sarg'ayib turardi. Jabroilni qanotlari sarg'ayib turardi. O'sha joyga payg'ambar alayhissalatu vassalam faqat o'sha maqomga sazovor zot ekanlar. Demak, hatto sayrda, o'sha safarda hamrohi bo'lgan Jabroilga ham Alloh taolo tur ey Jabroil dedi. Bu yog'iga payg'ambarim Muhammad alayhissalatu vassalam kelsin dedi. Allohu akbar. Hatto dedilar, Sidratul Muntaha, o'sha bir daraxt. U shunday bir daraxt ediki, hadislarda keladi. O'sha yaproqlari, bariklari filni qulog'iga o'xshab ketardi. Allohning nuri bir tushganida o'sha bariklari tillaga aylanib qoldi. Allohning nuridan yorqirab tillaga aylanib ketdi. Alloh taologa keyin payg'ambar alayhissalatu vasallam o'sha maqomda salom bergan ekanlar. Nima deya? Assalomu alaykum ya Robbi degan ekanlarim? Yo'q. Mana shu so'zni Rasululloh Allohga salom o'laroq aytgan ekanlar. Siz buni aytar ekansiz tashahhudda. Biling payg'ambar alayhissalatu vassalamning salomlari Alloh azza va jallaga bergan salom deya biling. Siz aytar ekansiz, u zotning og'zidan chiqqan Robbim bu so'zni eshitib Rasulullohga keyin assalomu alayka deya javob qilgan so'zlar bu. Shu ulug' so'zlar deya bu e'tiqodda ayting buni. Nima degan? Payg'ambar alayhissalatu vassalam Alloh taologa va u yerda albatta ahli sunna val jamoatda shunday so'zlar borki, Oysha onamiz so'raganlar Rasulullohdan, unda Robbingizni ko'rdingizmi? Nurun anna ara deganlar. U bir nur bo'lsa, men uni qanday ham ko'raman deya ahli sunna va jamoat shunday deymiz. Xilof bor o'zi asli ahli sunna va jamoat ichida Allohni ko'rdi, ko'rmadi deya, lekin bizning e'tiqodimizda payg'ambar alayhissalatu vassalamning so'zlariga ko'ra o'zlari aytdilar, Oysha onamizning javoblariga, savollarning javoblarida u bir nur bo'lsa qanday ham ko'rardim dedilar. Lekin Allohning shu nurini ko'rib nima dedilar? Allohga salomni qarang. At-tahiyyatu lillah dedi. Tahiyyat nima? Ta'zim. Ta'zim, salom Alloh uchundir. Was-salavatu wat-tayyibat. Was-salavat nima? Duo, itoat. Ta'zim, duo, itoat. Butun yaxshilik Alloh uchundir dedi payg'ambar alayhissalatu vasallam Alloh taolaga qarab. Bilyapsiz bu so'zni sohibi kim? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Takror aytamiz, Robbisini mana shu so'zlar bilan salomlabdi. Endi Allohu akbar. Robbisi nima deya javob berdi? Robbimiz azza va jalla bu salomni eshitgandan keyin assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh de Alloh bunday salomga, unday ulug' bir so'zlarga bunday bir javobni qildi. Bu Allohning so'zi ekan.